Birinchidan, hali hudud masalasini rivojlanishi bo'ladi. O'zbekistonda ham xususiylashtirish masalasi juda katta muammo bo'lib turibdi bugungi kunda. Xabarlaringiz bo'lsa, masalan, O'zbekistonda energetika sohasini xususiylashtirish masalasini men esimda bor, shu 1999 yildan beri ko'tarib kelyapmiz. Mana 20 yildirki bir qandaydir katta investor, endi Rossiyaning hali Gazprom boshqalaridan boshqa, Lukoildan boshqa katta investorlar kelmayapti-da. Ashuni keltirish masalasi shu moliya markazi orqali amalga oshirish mumkin. Endi ikkinchi, O'zbekistonga turizm sohasini juda katta rivojlantirsa bo'ladi. Bilasizlar, bu jahondagi eng bir turizmni qiziqqan joyi. Ashuni ham keltirish masalasi shu Astana, Olmaota, ya'ni Qozog'iston orqali turizmni rivojlantiradigan bo'lsak, shu jahondagi butun investorlar, shu turistlar hammasi O'zbekiston orqali ham kelishi mumkin. Shuning uchun men o'ylayman, bu hududdagi bir birlashgan katta bir masalani hal qiladi, O'zbekistonni ham rivojlanishiga ta'sir ko'rsatadi deb o'ylayman. Endi nima uchun Astana moliya markazini biz bir boshqacha qarab turibmiz? Hozirgi iqtisodiy bir inqirozlar ko'p bo'lib turgan vaqtda Astananing, ya'ni Qozog'istonning iqtisodiy rivojlanishi bu qo'shni, Xitoy deymizmi, Rossiya deymizmi, O'rta Osiyo davlatlari deymizmi, shular bilan iqtisodiy, moliyaviy aloqani rivojlantirish, eng asosiysi moliya bozorini shakllantirish masalasi bizda bir kenja bo'lib turibdi. Masalan, men bir misol keltiray. Xitoyda, masalan, Shanghaydagi birjasida Xitoyni pensionerlar ham qatnashadi. Lekin mana bu O'rta Osiyo, Qozog'istonda bizda qolgan moliyaviy mablag' bor, juda ko'p, lekin shu moliyaviy bozorga kirish masalasi, aksiya bilan obligatsiyani savdo qilish masalasi bizda hali rivojlanmagan. Shu narsani rivojlantirishni endi biz shu Astana moliyaviy markaziga umid qilib o'tiribmiz. Ikkinchisi, Astana moliyaviy markazidagi qonunlar Angliyani dasturli qonunlari orqasida ish olib boradi. Chet ellik investorlarni ishonishini qozonish uchun Qozog'iston Astana markaziga keladigan moliyaviy institutlarga shu Angliyaning qonuni bilan ishlashga ruxsat beriladi. Mabodo bir kelishilmagan narsalar bo'lsa, investitsiyani saqlash masalasi bo'lsa, shu Angliya qonunlari bilan ishlab ish olib boradi. Bu degani jahondagi kuchli investorlarga ishonch ko'proq bo'ladi Astanaga kelishga. Uchinchi eng asosiy men o'zimdan oshadigan narsam, mana bu Xitoyni katta rivojlanib turibdi. Uni Yevropaga chiqadigan yo'li shu Qozog'iston O'rta Osiyo orqali. Shu hududda ham shunaqangi rivojlangan bir infrastrukturasi bor, Xitoy bilan birga ishlayadigan moliyaviy institutlar yo'q. Shu moliyaviy institutlarni biz shu Astanada, ya'ni Yevroziyani markazida, Olmaotada, yaqin kunlarda Qozog'istonning g'arb tomoni Oqto atrofida ham qurish niyatlari bor. Bu esa shu bizning hududni rivojlanishiga, qisqacha aytganda Qozog'istonni 30-35 ta rivojlangan davlatlar orasiga qo'shilishga imkoniyat yaratib beradi.